Oriflame kompaniyasida yana shunaqa mahsulotlarimiz bor. Bu talk. Bu talkni o'zim ishlataman qizim bilan. Judayam effekti super. Man qizim do'mboq bo'lgani uchun judayam qo'ltiq sohasi, past sohasi qizarib, achishib narsa toshardi. Judayam аллергичный bo'lgani uchun shunaqa bo'lardi. Faqat Bepanten, bilasizlar, Bepanten мазь ini, kremlarini olib ishlatardim. Lekin shu Oriflame kompaniyasini talklarini olganimdan beri man umuman Bepanten olmayman. Mana. Umuman olmayman. Zo'r, super natijasi. Hozir mana har kuni ertalab qo'ltiq sohasiga, pastki sohalariga, женский tomonlariga, ko'tlariga, yonboshlariga, tizza sohalariga cho'milib chiqqandan keyin suraman. Umuman qizarish, аллергичный toshmalar umuman yo'q. Sizlarga ham tavsiya qilaman.